u hammomcha eshigini ochib, ayvon tomonda odam sharpasini sezgan. Qizlari kelganini hayol qilgandi. Mana, supada o'tirishibdi, aftlarini to'ng qilib. Ha, dedi u qizlarining salomiga alik olmay. Yana deydiyo qilib keldilaringmi? Yana ma'lumotmi? Ha, qizishib ketdi Nozima opa. Yana ma'lumot. Bir o'g'lingizni uyga sig'dirmadingiz. Hozir qayerdaligini ham bilmaysiz. U menga bunday o'g'ilning keragi yo'q. O'z otasiga qarshi boradigan o'g'il kerak emas. Dedi Sayfa ota ovozini bir parda ko'tarib, to'ng'ich qizining gapini to'la eshitmay. Senlar uni yo'ldan urib, bir bechoraga jabr qildilaring. Odamlar yuziga qaray olmay qoldim. Onangning ruhi ham chirqillayotgan bo'lsa kerak. Qizlar Sayfa ota har gal shumqadam kelinning tarafini olib, o'zlarini yer bilan bitta qilganidan ranjib, hatto nafratlanib ketishardi. Bu gal mana yana shu takrorlanayotgandi. Mavluda onasini eslab ko'zlariga yosh oldi. O'rnidan turib ketdi. Opasiga, "Yuring, otamizga gapirishdan foyda yo'q," dedi. So'ng qo'shib qo'ydi. Onamning ruhi chirqillayotgani rost. Axir, bitta o'g'il hayhotday uyga sig'may, besh begona yurtda tentirab yurgandan keyin chirqillaydi darvoq. Begona yurtda? Hayron bo'ldi Sayfota. Ha, Baxtiyor boya telefon qildi. Turkiyada ekan, dedi Nozima opa. Opa singil Sayfota haqiqatni bilgach, Baxtiyorning Turkiyada yurganini eshitgach, ko'ngli yumshar, o'zgarar deb o'ylashgandi. Ammo bunday bo'lmagach, nafratlari tag'in olov oldi. Sizni bu qadar shafqatsizligingizni bilmagan ekanman. Ko'ziga yosh keldi Nozima opaning. Essiz, essiz, ortiq gapira olmadi. Tomog'iga allanima qadalganday bo'ldi. Opa singil boshqa lomim demay, shoshib uydan chiqib ketishdi. Sayfa ota supa chetiga cho'kdi. Ko'zlari bir nuqtaga qadalib, hiyla vaqt joyidan qilt etmadi. Xushnudning Turkiyadagi ijara uyi. Xushnud 5 yildan buyon Istanbulning markaziy ko'chalaridan birida joylashgan ko'p qavatli uyning 3-chi qavatida turadi. Uy 4 xonali. Xushnud xotini Malak, qizi Gulchiroy bilan yashab kelyapti. Qizalog'i 3 qadam qo'ygan. Erta indin xotini ham ishga chiqmoqchi. Qizalog'iga enaga yollangan. Malakning aytishicha, u ham ertadan ish boshlar emish. Endi Gulchiroy enaga bilan qoladi. Er xotini esa ishga borib kelishadi. Xushnudning sevgi qissasi agar yozilsa bir kitob bo'lishga arziydi. Malak asli shu turk zaminining qizi. U Anqarada tug'ilgan. Hozir ota-onasi o'sha yerda istiqomat qilishadi. Xushnud o'qishni bitirgan yili Turkiyaga kelganida shu qiz bilan bir kutubxonada bir kitob bahona bo'lib tanishib qolishgan edi. So'ng do'stlik rishtasi asta-sekin muhabbat rishtasiga ulandi. Bora-bora ikkov bir-birini bir zum ko'ra olmasa, tura olmaydigan darajaga kelishgan edi. Bu yog'i kasallikka to'y va visol davo bo'la olar edi. Yolg'iz qizining aytganini bajarib kelgan, uni deb har narsaga tayyor turgan ota-ona bu qissadan xabar topishdi-yu gangib qolishdi. Agar Xushnud Malakni O'zbekistonga olib ketadigan bo'lsa, yolg'iz qizning sog'inchida adoyi tamom bo'lishini oldindan sezgan ota Xushnudga Malak tug'ilgan uyda qolish sharti bilangina qizini nikohlab berishini aytganida darrov rozi bo'ldi qoldi. U hatto uydagilar nima deyishadi deb o'tirmadi ham. Ammo O'zbekistonga qaytgach, bo'lgan gapni ro'y-rost Xushvaqt akaga aytgach, ota azbaroyi o'g'lining baxti uchun nochor rozilik berishdan o'zga chorasi qolmadi. Shu tariqa to'y bo'lib o'tdi. Oradan bir yil o'tib, Xushnud taqdir taqozosi bilan Istanbulning 3 yulduzli Sultan mehmonxonasidan ish topgach, Malakni ham olib ketishga majbur bo'ldi va shu atrofdan ijaraga uy olib yashay boshlashdi. 2 yil o'tar o'tmas, ayni shu xonadonda Gulchiroy tug'ildi. Mana 5 yildirki oila totuv, ahil yashab kelishyapti. Xushnud hammomchada issiq dush qabul qilib chiqqach, yo'lak chetidagi xonadan Baxtiyorni kechki ovqatga chaqirdi. U ovozni eshitar zamon chiqdi. Malak mehmon sharofatiga dasturxonni quyuq suyuq taomlar,
açık çüçküler o şirinlikler bilen toldurup taşlagan ekan. Mehmon atoyu xudo deydilar. Bugünce mehmonsiz, ertadan mezbonsiz Baxtiyor, dedi Xushnud onu dasturxonga manzirat qilarkan. Baxtiyorning boshi g'uvullar edi. U hamon gangib o'tirardi. Uni bunga samolyot, so'ng aeroportdagi voqea sabab bo'ldi. Samolyot ko'tarilgach, xiyol o'tib chanqay boshladi. U styuardessani chaqirib suv buyurtirgandi. Yonidagi hamrohi Mo'safid, "Shuni menga aytmaysizmi?" deb o'rnidan shoshib turib, tepadan buyumlar saqlanadigan joydan yelim shisha va stakan olib suv quyib uzatdi. Tashnalik azobi boshlanganda, odam surishtirmay suvni yutarkan, stakanni bo'shatib egasiga rahmat deb qaytararkan, Mo'safid yengil bosh irg'ab qo'ydi. Keyin tushuntirgan bo'ldi. Bu tabarruk suv, insu jinslarning balo qazolari yopishgan bo'lsa daf qiladi. Seni jodudan xalos qiladi, dedi Mo'safid sof o'zbekcha shevada. Hazilkash odam ekansiz, ammo suv uchun rahmat, dedi. Mo'safid boshqa so'z qotmadi. Biroq Baxtiyor trapdan tushayotib, pastda aeroport sari yo'rg'alayotgan yo'lovchilar ichida yo'l-yo'l oq ko'ylak kiygan bir qizga nogahon ko'zi tushdi-yu, tosh qotdi qoldi. Ko'zimga ko'rinyapti, dedi. Ammo bochxonada ham shunga duch kelib, peshonasiga bir shapatilab yubordi. Tag'in ko'zimga ko'rinyapti, dedi. Xushnud ikkov uyga kelguncha shu qiz ko'z oldidan ketmadi. So'ng boshi g'uvullay boshladi. U bir uxlab tursam, bu balodan qutulaman deb o'ylagandi. Ammo uyg'ongach, hamon boshi g'uvullayotganini, fikri xayolini aeroportda ko'rgan qiz band qilib olganini tushundi. Samolyotda toliqqan ko'rinasiz. Ovqatga ham qaramayapsiz. Xonim mehmon keladi deb qizg'in tayyorgarlik ko'rgan. Yemasangiz xafa bo'ladi, dedi Xushnud. Baxtiyor xo'p deb dasturxonga tag'in qo'l uzatdi. Ammo undagi hardam xayollik chekinmadi. Rosa charchabsiz. Ertagacha yaxshilab dam olishingiz kerak. Mehmonxonada ish tiqilinch, yana ogohlantirdi Xushnud. Dasturxonga fotiha o'qilgach, ikkov ham tarqalarkan, Baxtiyor o'zi uchun ajratilgan xona tomon yo'l olayotib, Xushnudga yuzlanib, samolyotdagi Mo'safid cholni eslashga undadi. Ha, esimda, dedi ajablanib Xushnud. Xo'sh, u sizga shubhali tuyuldimi? Yo'q, dedi Baxtiyor jiddiy ohangda. Faqat uning so'zlarini hazilga burgandim. U bergan suv insu jinslarning balosidan qutqarishini aytgandi. Shunga kulgandim. Boshimdagi og'riq o'shandan so'ng boshlangandi. Keyin ko'zimga menga tanish juvon ko'rindi. Uni aeroportda 2 marta ko'rdim. Xushnud nimanidir tushungandek bo'ldi. U bir galda Turkiyadan O'zbekistonga ziyorat uchun borayotgan kishilarning muqaddas qadamjolarini nazar niyoz qilgach, shu atrofdan muqaddas sanalgan suvdan ham ola kelishini, shuningdek, sehr jodu, issiq sovuq va shu kabilardan xalos bo'lish uchun ham suvga duo o'qittirib dam solib qaytganlar haqida eshitgandi. Hozir shu esiga keldi. Bunday voqealar haqida ko'p eshitib, qulog'i pishib ketgan Xushnud Baxtiyorga sinchkov tikilib, bir ikki savollar berdi. Ha, to'yimiz onam o'tgan kunda bo'lgani uchun uning poy qadamini xosiyatsiz deb o'ylagandim. Uni shum qadam deb atagandik. Boshini egdi Baxtiyor. Yana bir savol. Xotiningizni sevib olganmidingiz? Endi to'g'risini ayting. Qilgan ishingizdan afsuslanyapsizmi? Xotiningizni shum qadam deb quvib yuborganingizdan dog'damisiz? Baxtiyor indamadi, ammo yengil bosh irg'ab qo'ydi. Ayni damda Xushnud uning ko'zlarida yosh paydo bo'lganiga amin bo'ldi. Qilgan nobob ishidan afsuslanayotgani, vijdoni og'riyotganini qalban his etdi. Baxtiyor bek, xudo ko'nglingizga Turkiya ishqini solgani, samolyotda Mo'safid odamning hamroh bo'lgani ham bejiz emas. Menga ishoning, bularning bari yaxshilikka. Hozir yotib dam oling. Ertalab bafurcha gaplashamiz, xo'pmi? Xushnud Baxtiyorning oldidan chiqib, xona eshigini sekin yoparkan, pichirlab yuborganini o'zi sezmay qoldi. Kimdir Baxtiyorni xotinidan sovutgan ko'rinadi. Shukr,
endi hammasi iziga qaytyapti. U jodudan xalos bo'libdi.